Bog'chadayam digidigi. Maktabdayam digidigi. To'ylardayam digidigi. Bo'ydoq bolalar viji-viji, bo'yi yetgan qizlar ham viji-viji. Hit bo'ldi bu digidigi. Ey, qit qildi bu viji-viji. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulfarmatsion dasturi. Mikrofon qarshida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon. Auksionda hamma jam bo'ldi. Boyvachadan to shoirga qadar. Ahad Qayyum bu meniki dedi, ketidan yo'q, bu piar edi dedi. Marhamat, hozirgi lavhamiz shu haqda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Qarshingizda men Rustam blogger. Azizlar, sizlar bilan bugungi kundagi butun ijtimoiy tarmoqni larzaga solgan o'sha mashhur hammamizga shov-shuvli bo'lib, hozirgi kungacha o'zini dolzarbligini yo'qotmagan o'sha mavzu, ya'ni kim? 30Z777ZZ avtoraqam mavzusiga oydinlik kiritishga biz ilk bor ko'rsatishga qaror qildik. Ana shu raqamni asl egasini bilish imkoni sizlarda bo'ladi azizlar. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Ketdik. Ko'rdingizmi nonni? Siz nomer olaman deb. Agar shu nomerni olmaganingizda yumshoqni yeb o'tirgan bo'lardi. Chiroyliroq nomeringiz bu xotin, chiroyli. Ey, shukr qilsang-chi. Qovog'ingni otsang-chi, hammani havas kelyapti-yu raqamimizga. Demak, bilishimizga qaraganda bu xonadon sohibi aniq shu yerda yasharmikanlar. Demak, ketdik. Birgalikda tanishamiz. Demak, taqilatamiz hozir. To'xtachi, kim kelibdi? Yana siz tanishingiz bo'lsa kerak. Ol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Ha, o'sha odamsizmi? Keling, keling, keling. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, holingiz yaxshimi? Charchamayapsiz, tuzmisizlar? Bugunning hisobidan 5-chi bloger. 5-chi odam? 5-chi siz ham bloger, ha? Ha, ha, Rustam Rustam Doston dermidi? Keling, keling, keling. Kiring, kiring, kiring. Marhamat. Qani, kelinglar. Bexijolat, kiringlar, kiringlar. Bemalol sifat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana bir bora azizlar, mana biz o'sha mashhur bugungi kunda butun ijtimoiy tarmoqlarni larzaga keltirgan, hozirgacha dolzarbligini yo'qotmagan ana o'sha mashhur inson, omadli inson xonadoniga tashrif buyurdik. Marhamat, assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz. Endi iloji bo'lsa bir narsani so'ramoqchi edim. Mani ismi, familiyam sir bo'lib qolsa demoqchi edim-da. Sir bo'lib qolsa, demak, shartli ravishda. Shartli ravishda nima deb ataylik sizni? 3ta 7 dek, 3ta 7. 3ta 7, azizlar. Familiyangizni nima desak bo'ladi? ZZZ. ZZZ. Sir bo'lmasa bu uyingiz haliga bo'ldi, bo'ldi, siz tushundim. Sizdan oldin kelgan 5ta bloger ham shu savolni berdi. Bu uy o'zinikimi? Shuncha pulga nomer sotib olgan odam qana qilib bu bunaqangi xonadonda? Xonadonda, ha. Rahmat sizga, salomat bo'ling. Bu qaynonam uyi. Ijarada turibmiz, aka. Vaqtinchalik. Ijarada turibmiz. Sababi keling, sizga bir boshdan aytib beray, voqeani bo'lmasa tushunmaysiz, chalkashib ketasiz-da. Obunachilarimizga ham juda ham qiziq. Marhamat azizlar, batafsil eshitamiz. O'zi men Rossiya qatnayman. Nima ish qilasiz? Men quruvchilikda ishlaganman. Quruvchilik biznesimi? Yo'q, biznes emas, oddiy quruvchi. Ha? O'sha yoqqa bir mashinali bo'lay deb 5 yil ketdim. Endi 1 yilda qaytaman deb o'ylovdim o'zi. 1 yil deganda mosh narxiga yetdim, endi yetdim deganimda GM narxni ko'tarib yuboradi. Yana qolib ketaman. Yana yig'aman, yig'amanda endi yetaman degan paytda, oxirgi paytda yana qolib ketaman. Yana narxni ko'tarib yuboradi. Xullas 5 yil deganda amallab yetib oldim narx-navoga. Yetib oldimda keyin Cobalt olib keldim. Bilasizmi? Raqamlarga juda qiziqamanda. Raqamlarga qiziqasiz? Juda qattiq qiziqaman. Yangangizni bor-ku. Ishonasizmi yo'q? 4ta 7 deyman. 4ta 7. Ha. Pasport stolga bor, ismini ham o'zgartirganman. Bunga nima sabab 4ta 7 bo'lishlariga? Yo'q, raqamlarga qiziqamanman. Raqamlar menga omad keltiradi, tushunyapsizmi? Shunga qattiq ishonaman. Keyin bundan tanishishimiz ham qiziq bo'lgan. Keyin dedim, pasportingni olib kelgin dedim. Pasportga shundoq qarasam, aka 0909 89 turibdi-yu. Tasavvur qilyapsizmi? 0909 89. Chiroyli raqam. Demak, bo'lajak turmush o'rtog'ingiz tug'ilgan yillari oyi kuni. Ha, men husniga qaraganim yo'q. Ha.
karakteriga qaraganim yo'q. Faqat raqamiga qaradim. Xo'sh, keyin to'yimiz ham 04 04 14 da bo'ldi. Hayır, hayır. Buni qarang azizlar. Bosladik-da, ha? Farzandlarchi? Farzandlarda 2-ta. 2-ta. O'g'ilcha ham tug'ildi. Ko'p o'tmay farzandli bo'ldik. Nechinchi yilda tug'ildi? 05 05 2015. Oo, buni qarang azizlar. Talablarga binoan bo'pti-da. Keyin o'rtada chekinish qilmadik-da, ikkinchi farzandga harakat qildik. U 06 06 16 bo'ldi. Barakalla, barakalla. Tabriklayman, tabriklayman. Raqamlar omad keltiradi. Xullas aka, auksion boshlanib qoldi-yu. Auksion haqida, marhamat. Auksion boshlanib qoldi. Auksionni ko'rgan bo'lsangiz, narx-navolar ko'tarilib, juda qizg'in nima bo'lib ketdi. Hodisalarga boy bo'ldi. Auksionda qatnashish uchun men nomer olish uchun ko'rdingiz endi, narx-navo qanaqa bo'lib ketdi. Mashinamni sotdim aka. Ha, mashinamni sotdim, uyni sotdim. Uyni sotdim, yetmadi, keyin bankdan kredit ham oldim. Sir bo'lmasa, qancha kredit oldingiz? 500 million kredit oldim. 500 million? Kredit olar ekansiz, nima qilasiz qolgan narsalar sotib? Yo, endi bilasizmi? Buni sistemasi shunaqa, bankdan kredit oladigan bo'lsangiz, bank xo'jayiniga yarmini berishingiz kerak bo'ladi. Sistema shunaqa, siz uni tushunmaysiz. Auksion shunaqangi narsa. O'zingizni odamlaringiz bo'lish kerak atrofingizda. Begona raqibni chiqarib tashlash kerak-da. Siz uni tushunmaysiz, lekin auksionning asosiy o'yini shu. Shunaqa bo'ladi. Keyin auksionda qatnashdik biz. Bu yerdan xotinni qo'shdim. Shu bugun mana shu raqamni olishimiz kerak dedim. Bu yerdan xotin narxni ko'tarib turgin dedim. Bu yerdan men ko'tarib turdim. Raqiblarimiz shu 180 lar atroflarida 180 ko'tara olmadi narxni. Ular chiqib ketdi. Ular chiqib ketdi. Ular chiqib ketgandan keyin xotinim bilan birga qatnashayotganim esimdan chiqib ketdi. Qizishib ketgandan 180 milliondan keyin er xotin ikkalamiz shuni 650 millionga chiqarib qo'yibmiz. Demak, bizda yana bir o'rinli savol, hurmatli 3 ta 7 janoblari, har xil gap-so'zlar tarqaldi. Menimcha o'zingiz ham xabaringiz bo'lsa kerak. Bu 3 ta 7 ni haqiqiy egasi sizmi yoki Ahad Qayyummi degan gap-so'zlar ham chiqdi yoki boshqa odammi? Bo'ldi, bo'ldi. Shunga munosabatingiz. Endi bu Ahad Qayyumlar mana PR-chi bolalarda. PR-chi. Ha, PR qiladi, mashhur bo'lib oladi. Ha. Menga telefon qilib, aka shunaqa shunaqa sal PR qilib olay, reytingimni zo'r qilib olay dedi. Meni davrimda dedim. Bir obro'ing ko'tarsan, ko'tarildi dedim. Ey, 3-ta 7 qayerda? Ahad Qayyum qayerda? To'g'risi, ko'tarsan, ko'tar obro'ing, aytdim to'g'risi. Xabaringiz bor. Ha, xabarim bor, hammasi kelishilgan. Ahad Qayyumlar bir iltimos qildi-da. Endi yana bitta iloji bo'lsa, 1000 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan yaxshi deyishadi dono xalqimiz. Ana o'sha raqamlarni bir bora ko'rsak degandik. Ha, siz ham ko'rgingiz kelyapti o'sha raqamni. Ha, shunday. Mana. Mana azizlar, o'sha chiroyli raqamlar. 30Z777ZZ. Qoyil, qoyil. Chiroyli raqamga qiziqing. Salomat bo'ling. Ochizdan o'lmang. Omon bo'ling. Endi yana bir shu o'rinda savol tug'iladi. Mashinalarni sotib yuborgan bo'lsangiz, endi bu nomerni qayerga taqmoqchisiz? Rejam, men 3-4 kundan keyin yana ketaman Rossiyaga. Rossiyaga? Ha, ketib mashina olib kelib olaman, nasib bo'lsa, xudo xolasa. Darhol taqishim kerak buni. To'g'risi, chunki hamma menga telefon qilib yotibdi, shu o'g'il bolalarni, bo'lajak farzandimni to'g'ri xonadan 3-ta 7 deb chiqaylik. Demak, buyurtmalar asosida kelinni uyga kuyovlar iltimos qilyapti, 3-ta 7 deb boraylik. Tushunarli. Xalqimiz raqamlarga qiziqadi-ku. Shularni xursand qilay deb borib mashina olishim kerak. Salomat bo'ling azizlar. Mana bugun sizlar bilan 3-ta 7 janoblar bo'ldilar, hamda men Rustam bloger. Xalqimizda ajoyib bir naql bor. Eplagan 3-ta 7 taqadi mashinasiga. Omadingizni bersin. To'xta dedim. Telefoningni sindirib tashlayman. Sindirasizmi? Ha. Sindirasizmi? Nima qilganing bu? Ertalabdan kechgacha internetda o'tirasan. Ha? Ha. Elbek? Aytdimmi qilaman? Hey! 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 Ha. Bundan boshlab ishlab. Tamam. Mana sizga. Uzr rais bo'lmay, kel. Ha, yo'q. Jiddiy masala shekilli. Ketuvinga. Siz keting, nima ketaman? Telefonlaringni ham olib ket o'zing bilan. Tushundingmi? Bor ket.
Siz gidin. Siz gidin, siz gidin. Ha ha ha. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Yaxşı mısınızlar? Yaxşı mısınız reis bu? Ey sizler de sizinle mahallede tinchlik bo'lmaz ha? Ertalabdan kechgacha internette oturadı reis bu. Telegram kiradi. Instagram kiradi. Instagram'a kiradi. Facebook'a kiradi. Instagram'a kirib resimlerge olup like yığadı. Patpisçi yığadı reis bu. Kerekmez buna kadar. Ay ay ay. Ye. Kim böyle? Kim böyle? Ağır böyle. Erkek sen. Ye. Nima qilish kerak bunaqa xotinni, rais bu? Nima qilyapti o'zi? Nima bo'lyapti? Bu bilasizmi? Internetga GVV o'tkazarmish. Nima vi? GVV. Nima u? Uydagi mashinani qo'yib GVV o'tkazmoqchi. Yana nima qilmoqchi eding? YouTube kanal ochib blogger bo'lmoqchi. Xo'sh. Stop. Stop. Blogger? Ya, ya, ya. Shuncha blogger yetishmayaptimi? A blogger bo'lsangiz nimangizni ko'rsatasiz? Keling bo'sha. Voy rais bu. Har kuni o'sha otkamizni qo'ysak, ko'p podpischi yig'amizda keyin mazza qilib ishlaymiz. Stop. Kerakmas rais bunaqa xotin. Rasmlar tushib begonaga qo'yadi. Lablarini nimaqala qilib? Nima kerak ey? Bob yig'aman deydimi? Begolayevga kirib. Bir soatda o'tiradi. Undan ko'ra ovqat qil, bolalarni tarbiyasi bilan shug'ullan. Hay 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 hay. Og'ir bo'lamiz. Og'ir bo'lamiz. Og'ir bo'lamiz. Ha, chidolmayapman. Nima? Shuncha sharoitni nimaga qilib berib qo'yibman bunga? Ya, ertalabdan kechgacha internetda o'tiradi. Kerak emas xotin, ajrashaman. He, og'zingga senlarni osh palav. Hey! Men ham ajrashaman. Hay hay. Tavba deylaring, astagfirullah deylaring. Og'zingdan chiqib yoqqan yopsin. Ye! Ajrashasan? Ajrashsang bilasanmi qimmatga tushadi, qanchaga tushadi senga? Ajrashaman deysan. Uydagi mebellarni olib ketadimi? Gilamlarni olib ketadimi? Sarpa suruq hamma narsasini olib ketadimi? Olib ketsa, olib ketaversin. Ye! Ye, unday dema. Keyin kunuzga chiqib sharmanda bo'lasan. Italyanski midi mebellar? Italyanski. Ana, hech qanaqa italyanski emas. Jizzaxdan olib kelgan, Jizzaxdan. Jizzaxdan? Ne aldimiz? Bizni akamiz Turkiyada deydi. To'yga qilingan sarpolarni hammasi G'ijdivon bozoridan qilingan. Ya! Kiyib olsizmi? Kiyib olsiz. Nima bo'ldi? Ha, mana. Bo'ldi de. Qopatsizmi? G'ijdivonniki bo'lsa ham. Hay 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 hay. Og'ir bo'l. Kiy, kiy. Kiy. Rais bo'l kerakmas. Kiy dedi. Ajrashaman rais bo'l. Bunaqa xotinni boridan yo'q yaxshi rais bobo. Menga ham sizdagi xotin kerak emas. Ay! Rais bova? Rais bova? Rais bova? Rais bova? Boshqa kimning internetligi? Rais bova, bor suvobki. Rais bova? Rais bova? Rais bova? Olib kel suvni. Mana, mana, mana. Rais bova? Rais bova? Rais bova? Rais bova? Cho'ntagida dorisi bor. Rais bova, qo'rqitvordingiz ey odamni. Yarashdilaringmi? Yarashdi, yarashdi. Yarashdik. Urushmaymiz endi rais bova. Kirmaysan? Yo'q, janjal yo'q. Yo'q, yo'q. Mahalla ishlamayapti, ishlamayapti deysiz. Mana ishlayapmiz. Bizda qiziqarli ma'lumot. Hozirgi qizlarning yuragi Mercedes yoki Prado'ning kaliti bilan ochilayotganmish. Burgaga achchiq qilib ko'rpamni kuydirdim. Qorni ochlar qolib, qorni to'qlarni to'ydirdim. Marhamat, hozirgi lavhamiz shu haqda. Birgalikda ko'ramiz. Mana Nodiraki ko'ryapsizmi? Biz bularni kuzatib turdik, lekin bitta-bitta chiqib ketib, sezmay qolibmiz. Ko'zlaring qayerda sizlarning, a? Qushor bo'lmaysizlar bundoq. Har kuni bittasi kelib mana shunaqa yeb ketsa, uyim kuyadi-yu mani.
Xavotir olmang, bizga prokuraturaga ariza berdi, tez kunda topib berishadi. Ariza ham berib ulgurdingami? Bundan keyin xushyor bo'lsin, axlanaga ham aytib qo'y. Ha, bo'ladi. Bo'pti, bor, ishni qil. Ha. Yoqimli ishda aka, oling, oling, oling. Rahmat. Nima edi? Shu, bular 3 kishi edimi? Ha, ha, 3 kishi edi, aka. Voqea taxminan 1 soatlar oldin bo'ldi. Yo'q. Qarang, o'tgan kuni kechqurun bo'lgan bu ish. 3 ta qiz o'tirgan. Yosh qizcha bor edi, keyin kattaroq, keyin sal to'laroq ayol bor edi. Xo'sh, tash ko'rinishlari esizda, ha? Ha, ha, esimda, esimda. Video kameralaringiz ishlaydi, ha? Ha, ishlaydi, kameraga tushgan. Shunga aka bir yordam qilmasalaringiz bo'lmaydi, to'g'ri buraqalar yomon ko'payib ketdi, to'g'ri mana shunaqalar. Nima bo'ldi voqea? Aka, u bilasizmi? 1 hafta oldin bo'lgan bu. 3 ta qiz kelgan. Yosh qizcha ham bor edi, go'dalirog'i bor edi. Xullas kelib, bular o'tirganda yeb ichib bitta-bitta chiqib ketgan. Tushunyapsizmi? Kamerada hammasi aniq ravshan ko'rinib turdi aka. Shuni hal qilaylik aka, iltimos. Hal qilamiz buni. Ovqatlaring shirin ekan, ha? Ha, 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 shirin, shirin. Buni hal qilamiz. Xo'p. Mana bu silada baliq ham bor-a? Bor, bor aka, hammasi bor. Olib kelishadi hozir. Kelinayiz 3 kundan beri baliq olib keling, baliq olib keling deydi. Bu ishni hal qilamiz lekin. Xo'p, shu baliq bo'lsa 2 kilo yaxshi joydan qovurib bersangiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi bo'lardi-da, to'g'risi. Bo'ldi, bo'ldi. U yoqdan xavotirlanmang. Shu masalani hal qilib bersalaring bo'ldi. Ko'katlar boshqacha. Uni hal qilamiz, xavotirlanmang siz. Xo'p akajon, rahmat sizga. Ishta ham yo'q o'g'lim, to'g'risi. Ishta ham yo'q. Akajon. Ishingizni albatta hal qilib, bugun joy-joyiga qo'yamiz hammasini. Rahmat, salomat bo'ling aka. Yaxshi ham sizda akalarim bor. Rahmat, rahmat. Bemalol aka, eshigimiz har doim ochiq akajon. Kelib bemalol xohlagan paytda kelishinglar mumkin. Faqat mana shu muammoni hal qilib beringlar aka. Bunday aka. Bo'ldi, bo'ldi. U bu narsa kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol. Uyga ham bu narsa qilib jo'natib yuboramiz jiyanlarga, ha? Aha. Kenayimlarga bu narsalar olib borasiz akajon. Ha, bularnichi? Hammasini bitta-bitta ko'rib, bitta-bitta hal qilib beraman. Bo'ldi, o'zim hal qilib beraman. Aha. Axlanaklar ishlaydimi o'zi sizlarda? Ha, qurg'lash xizmati bor. Axlanalar hammasi. Ular qayerga qarashgan? Yo'q, bilmayman, o'sha kun chalg'iganmi? Ularga ham tushuntirdim. Bitta-bitta chiqib ketgan bular. Oldin yosh qizcha chiqib ketgan. Keyin opasi chiqib ketgan, keyin oyisimi bilmayman, o'sha chiqib ketgan, sekin-sekin. Ular nechi pullik ovqat yegan o'zi? Bular taxminan shu 200 mingmi, bilmayman, 100 ming so'mmi, mana shunaqa lib ketganda har kun shunaqa ahvol. Ha, yomon o'tirmayapti lekin. Ha, aka, ko'payib ketyapti akajon. Jonlarimga tegib ketdi. Iltimos, yordam qiling. Ha, aka. Boshqa muammolar yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Shuni hal qilib beringlar. Bemalol qolgan. Bu faqat mani ishim ekanda bu. O'zim hal qilaman. Rahmat, sog' bo'ling. Boringizga shukr. Yo'q, aka, rahmat. Yaxshi ham siz bor akajon. Ey, shunaqa jonim atib ketdi. Har kun keladi, yeyiladi, ichiladi, ketiladi, natija yo'q. Rezultat yo'q. Yo'q. Men qara. O'zi hozir mana shular yeb ketganda hisobi qancha bo'ldi o'zi? Aytoringmi? Ayt, ayt. Ayt. 4,5 million. Nima? 4,5 million? O'zi qancha edi? Ular yeb ketgani. Atiga 150 ming. 150 ming deb hozir men 4,5 million xarajat qildimmi? Ey, o'zi men ahmoqman. Boru sallaga ishonib, men ahmoqman. O'zi bulardan yordam so'ramasdan Xudodan yordam so'rashim kerak edi. Mana shunaqa pul to'lamay ketayotganlarga insof ber deb duo qilsam bo'ldi deydi. Qushur bo'larim bundan keyin. Bu oyliklaringni ushlab qolaman agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa. Sur. O'zimdan chiqqan baloga qayga boray davoga degani shu bo'lsa kerak. Aziz do'stlar, bizda yana ajoyib ma'lumot. Sevgi bu azob degan ekan maymun tipratganni quchoqladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz press klub ishtirokchilari. Demak, press klubimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Bugungi asosiy mehmonlarimiz Xitoy terma jamoasini bosh murabbiysi Li Seong Jong hamda o'zimizni murabbiy Absotar aka
joylayib bo'ladilar. Demak, press klubimizni rasman ochib e'lon qilamiz va biz ikkala murabbiy bilan suhbatlashishni bugungi kunga rejalashtirgandik. Marhamat, press klubimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Mani savolim Xitoy terma jamoasi rahbariga. Xitoy terma jamoasi birinchi o'yinda 2-1 hisobida raqib komandani yutdi. Buni hech kim kutmagandi. Buning sababi nimada? Ha, tushunarli. Sen ayolsi men chunsuan tan an chunsuan tan trust me da. Bilsam. Mon tin tin ya. Mon sen. Sen men hayin. Tushunarli. Demak, ushbu siz aytgan o'yindagi g'alabaga asosiy sabab futbolchilarni harakati hamda ularni birdamlikligi futbolchilar sabab bu g'alabaga erishganmiz deb Li Song janoblari tan olmoqdalar. O'zimizni terma jamoamiz murabbiyiga yuzlanaman. Siz birinchi uchrashuvda jamoangiz bilan ana o'shanda 3-1 hisobda g'alabaga erishdinglar. Men sizlarni tabriklayman bu bilan. Terma jamoamizga omad. Lekin mana shu g'alabaga sabab nima? Nima? Marhamat. Nima emas, kim sababchi deyiladi? Yeah. Oldin o'rganinglar gapirishdi, savol berishdi. Hammasiga men sababchiman. Ha, siz sababchi. To'g'risida. Ammo murabbiy zo'r bo'lmasa, futbolchi qanday o'ynaydi? Taktikani joy-joyiga qo'yib berish kerak. Men murabbiy bo'lgandan keyin bolalarni tindirmadim. Ha. Kuniga 6 mahal, 7 mahallab mashg'ulot qildirdim. To'g'risida. Shundan keyin nima deydi? Natija bo'ladi-da. Marhamat, mana ikkinchi tur uchrashuvida xabaringlar bor. Xitoy terma jamoasi Yaponiya terma jamoasiga qarshi 2-0 hisobida yutqazib qo'ydi. Bunga sabab nima? Ha. Chuang Xing, Luan Hua, Yunan, Trust Me Da, Atua. Tina? Tien? Ah, Tien, Tien, Tien. Li Xia, Mo Tien. Tien, Hai Tien. What? Li Song janoblari aytishlariga qaraganda, ana o'sha o'yindagi mag'lubiyatga 100% o'zlarini ayblayaptilar. Aynan. Ha, ha, demak, 100% o'zlarini ayblar ekan, o'sha taktikani noto'g'ri qo'llaganim deb tan olyaptilar. Ana endi xuddi shu savol bilan o'zimizni terma jamoamiz murabbiyiga yuzlanaman. Mana ikkinchi tur uchrashuvida Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasiga qarshi maydonga tushdinglar, lekin afsus yutqazib qo'ydinglar. Biz achindik. Bunga sabab nima? Nima emas. Bo'y aytdim. Kim? Kimlar deyilen savolda? 100% futbolchilar aybdor. Futbolchilar aybdor. Ha? Hey, qancha qilmang tarbiya degan maqol bor, to'g'rimi? Hey, o'zida bo'lmasa qiyin ekanda. Kuniga 20 martalab trenovka qildirmaysizmi? Mashg'ulot qildirmaysizmi? Foydasi yo'q. Yo, darvozaga oborib tepishga osmonlarni mo'ljallaydimi? Hey, ming harakat qildirmang, boshqa qilmang. Endi cho'pon zo'r bo'lgani bilan mayli, qizishmang. Demak, navbatdagi savolga ham tegishli javoblar berildi. Marhamat. Hammamizda yaxshi niyatlarimiz bor. Mana shu futbolchilar ham yaxshi niyatlarda yutamiz deb Osiyo chempionatida Xitoy yoki o'zimizni terma jamoamiz g'olib bo'lsa, chempionlikni qo'lga kiritsa, mana shu g'oliblarga atalgan sovg'a va pullar nimalarga sarf qilinadi? Shunisi qiziq. Tushunarli. Tushunishmi? Sha. Demak, topilgan daromadga texnik baza rivojlantiriladi hamda chet eldan mutaxassislar jalb qilinar ekan. Demak, futbolchilarga hech qanaqangi pul daromadi berilmaydi. Ularga pulni qizig'i yo'q ekan. Natija. Demak, futbolchilarga faqat natija muhim ekan. Keling, endi ana shu savolni o'zimizni murabbiy Abdusattoraga Jo'rayevga beramiz. Marhamat. Siz nima deya olishingiz mumkin shu savolga? Nima deb javob berishim mumkin? Men sharoit tuzib qilaman. Nasib bo'lsa biz yutamiz. Biz o'sha mukofotni olgandan keyin, endi bizmas, endi o'zim olgandan keyin to'g'ri Abuzahiyga borib, ikkita zo'r tochka ko'rib kelganman. Ikkita magazin ko'rib qo'yganman. Shuni sotib olmoqchiman, keyin shaharni markazidan zo'r bir yaxshi bir kafe qilib qo'ymoqchiman. Futbolchilarga bermaysizmi? Ya, men futbolchilarni ham o'ylayapman. Futboldan keyingi hayotlarini. Ularga foydasi tegsin deb mana do'konda ular futbol ham 30 gachada futbol. 30 dan keyin tamom, nima qiladi? Qayoqqa boradi? Albatta ular qayoqqa boradi? Ish bilan ta'minlash kerakmi? Ular mana oldimga keladi. U yerda savdo qiladi bo'ldi. Ha? Futbolchilar savdo qiladi, ha? Kafeda bo'ladigan bo'lsa, zo'rdan futbolchilardan zo'r
afisdan chiqadi. Hujumchilar chaqqon bo'ladi-da, ular tup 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 xizmat qiladi. Himoyachilarni ahrana qilib qo'yaman. Himoya qiladi-da ular alkashlardan, boshqalardan. Darvozabonni kassaga qo'yamiz. Mahkam bo'ladi-da. Pulga mahkam bo'ladi. Mana shuna qilamiz. Sharoit qilish kerak. Men dadam aytganlar, dadam. O'g'lim 40 qacha sharoit qilib, undan keyin qila olmaysan deganlar. Shu uchun sharoitni zo'r qilishim kerak, to'g'risi. O'zi asosiy maqsadim shu. Bizda yana qiziqarli ma'lumot. Erkaklar haqiqiy so'kish san'atini mashina olib, ko'chaga mashina haydab chiqqandan keyin o'rganarmish. Qani, keldik. Tushinglar. Yukxonada narsalarimni olib olay. Orqani ochib yuboringlar. Tezlashinglar, tezlashinglar. Narsalarni olinglar. Xo'p. Tushinglar bolalar, tushinglar, tushinglar. Bu orqada sizga ko'rsatib yuboringlar. Olinglar, narsalarni olinglar. Hamma narsani olinglar, ishlaringiz qolmasin. Xo'p. Xo'p. Qani, tezlashamiz. Qani, ketdik. Hech narsa ishlardan chiqmasin. Ket. Xo'sh, qanday boshlaymiz? Qayerda syomka qilamiz? Hozir birorta joy topamiz, birorta holdan so'raymiz, tezlashtiringlar. Kiye? Qani, hamma shu yerdami? Hamma shu yerda, shu yerda, hamma shu yerda. Hey! Assalomu alaykum. Ey, men kimni ko'ryapman? Ey, kimni ko'ryapsiz? Akula kulfarmatsion dasturi. Assalomu alaykum. Ukajon, ukajon, yaxshimisizlar? Ey, omon bo'lsiz. Ey, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akasini tanimagan gay. Rahmat. Rahmat. Yomog'i gasdi, yomog'i gasdi. Bitta bag'rimga bossak. Ya, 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 yigitlar, yigitlar, yigitlar. Qalay ishlar? Ya, ukajon, yaxshimisizlar? Ey, omon bo'lsiz. Ya, yaxshimisiz? Ya. Ana uku. Nima qilib? Surda beryapsiz. Tarjimalar boplaysiz bor-ku. Rahmat. Juda mazza qilaman. Bular hammasi bir til, lekin siz boshqacha. Malades. Ye, polvon toy bola. Kichkina akulami bu? Ha, ha, ha. Bu chekka. O'sha, o'sha, o'sha. Ye, gap. Malades. Xotirlarimizdan bu. Nima qilyapsizlar biz mahallada? Biz syomkaga kelganmiz. Bitta hovli kerak edi. Kichkina syomkamiz bor. Bir xonadondan foydalansak. Ye. Bir yordam qilasizmi? İki sütke kalayla iki sütme vurdu. İki sütme vurdu. Koy soyma, yaman oğluyusuz mahalle. Yo, koy soymayın, taşviş kımayın, taşviş kımayın. Taşviş kımayın, taşviş kımayın, ora bulmayın. Kelile, kelile. Ora bulmayın. Kana, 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 kana. Rahmat. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Rahmat. Kana, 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 kana. Rahmat. Kelile, kana. Rahmat. Yaşayın. Kelile, kana, kelile. Tabii, siz karayın. Sokoları karayın da yakışılıp az günü yaş yaş birasız. Sen, Sayıcan, yakışılıp ne demek karayın? Gapyon, gapyon. Zap gitsinler de. Yaşaylar, yaşaylar, hoş kepsiler. Asadjon. Ha, hamas tayyor. Kameralarni ikkita joyga qo'yasan, na qara. Obshi bitta. Ana. Qurib ne bo'ladi? Ha, qurib nega andingni qarang. O'g'ri bo'libsiz. Ey, rais. Ey, akajon, o'g'ri bo'libsiz. O'g'ri bo'libsiz, o'g'ri bo'libsiz. Qo'y suyaman dedim. Bizanikida qo'y yo'q-da. Ha. Ya, rahmat. Ay, yaxshi, yaxshi. Ey, aytganday, bu Yulduz Usmon qani? Ay, Yulduz Usmon gaylarga qat hazil qilgan ekan. Chaqirtirishdi. Lekin kerak. Hazil zo'r chiqayotdi. Albatta shu ko'rish kerak. Krupni kadrda uni nima qilishimiz kerak. Kim bular? Ey, kimsan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ey, bo'ldi, kimsan? Assalomu alaykum. Keldingmi? Yaxshimi? İşte zo'rmi? Kim bular? Akula ko'rsatuvku, akula. Akula bo'ladimi? Kik bo'ladimi? Men nimishim bor? Yo'qol, tez yo'qol, hamming yo'qol, tur yo'qol. Yo'qol, xotin, xotin. Og'zingni shirin qilgin. Ey, ki, mana pomadalar, shunaqalardan bir-bir orqib degandiku. Senga olib kelishdi. Menga birovni qoldiqlari kerak emas. Yo'qol, hamming. Onay keladimi? Otang keladimi? 7ta avlod bo'ying keladimi? Endi san bilan yarashmayman. Jonimga tiydi. Endi son bilan sutni qo'shim. Lekin akula yaxshi ko'rsatdi. Eh. Rais bo'l, uzrda, ming bor uzr. Bizlar deb ko'chada qoldingiz. Yo, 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 yo. Haligi nima deydi? Xotin, kima dedi-ku? Shunga men ham sizlar bilan ketaman. Sizlar bilan ketasizmi? Ha? Bizlar bilan nima qilasiz? Ye. Ha, uydagi akuladan ko'ra. Sizlarning akula zo'r-ku. Ketdik.
yürüyün yürüyün. Buldum ben hazır sizlerde şeylerin özüm halkı veririm. Özüm halkının ya. Kana keleyle. Kana keleyle. Halkınlar aç bu. Hazır. Keladı. Sana oldu. Reis bu. Sünnet yaşım sen. İşlerini yaşım çerçeve yapsam. Yaşım sokacağım. Haligi bulan tanıdayım. Akula kostu. Akula çile. Haligi uy kereyken hovlu. Minik kekirdi indi min uyumu bilesem boy haşkımar. Şunga bular sen kam tamamlangan roq hovli kerak ekanda seniki to'g'ri keladi. Shunga bitta bir soatda bo'lishadi, xo'p? Mayli, rais, sizmisiz, siz shu. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar. Qani, kelinglar. Qani, kelinglar. Qani, kiring. E, gap yo'q. Kiringlar, ana. Mahalla ishlamayapti, ishlamayapti deydi. Mana, ishlayapmiz. Men borqotini tinchlay. Men uchun pul qimmat emas. Gugur chaqsa yonib ketadi. Men uchun uy qimmat emas. Yer titrasa qulab ketadi. Men uchun umr qimmat emas. Ajal kelsa olib ketadi. Men uchun ko'ngil qimmat. Sal shamolga ham sovib ketadi. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.